Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Mana yana bitta pirsepimiz tayyor bo'ldi. Egalari keldi olib ketishga. Bu pirsepimiz Farg'ona viloyati Quva tumaniga tayyorlandi. Razmeri eni 1.75, uzunligi 3.5 metr bo'ldi. Mana elektr montajlari ham bo'ldi, silindr montajlari ham bo'ldi. Ishga 100 foiz tayyor inshaalloh. Kim qanday pirsep kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, zakaz bo'yicha tayyorlab beramiz. Mana olib ketgan kelgan ustagamiz o'zi. Telefon nomerlarimiz 99'lik 970 2204 93'lik 701 2204. Şu aytilgan nomerlarga telefon qilib bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. O'zbekiston barcha viloyatlardan zakaz qabul qilamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on. Bu prinsipimiz mini traktor uchun yasaldi. O'ngga chapga ag'diradigan variantidan. Bemalol mana shu aytilgan nomerlarga telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Hammaga omad, charchamanglar.